Hurmatli Muslim Shop oilasining go'zal obunachilari, biz shunaqangi chiroyli ko'ylak olib keldik. Элегантный, kiyganda ham maza qilib kiyasizlar. Fasonni ko'ryapsizlar. Bizani obunachilarimiz ichida po'mpaloli ham bor, ozg'inlar ham bor. Ko'pchilik ozg'inchalarimizda bizga ham ko'ylaklar olib kelinglar degandilar, olib kelganga yarasha eng zo'rlarini olib keldik. Yoqali modelda ishlangan, oldi qismlari shunaqa tugmali fasonda, qo'llarini ham qaranglar, manjetli плюс tugmali fason rosa zo'r turib beradi. Belbog'li modelimizda belgiga moslab taqib bo'ladi. Teglari ham kengina fasonda. Kiyganda maza qilib kiyaverasizlar. Matosi shifon matosi, ichida umuman ko'rinib qolmaydi, ichlarida bo'yi baravar astarlari bor, qizdirib yubormaydi, isitib yubormaydi. Ayniqsa endi issiq kunlarda maza qilib bosib bosib baraka topib kiyaverasizlar. Razmerlari L razmerdan boshlanib 4XL razmerlargacha, o'zbek razmerga o'girganimizda 44-razmerdan boshlab 54-razmergacha bemalol to'g'ri kelaveradi. Sifati a'lo darajada, narxlari esa faqatgina sizlar uchun 400 000 so'mdan, oddiylari bilan almashtirmaymiz. Bu ko'ylagimizni Shayxon Tohir tumanidagi hamda Uchtepa tumani Farhadskiy bozori yonidagi magazinlarimizdan bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Magazinlarimizda har kuni ertalab 9:00dan 23:00gacha sizlarni xizmatinglarda, hammanglarni magazinda kutib qolamiz, kelaverasizlar. Albatta, kelolmaydiganlar uchun, bizani olislardan turib kuzatadigan obunachilarimiz uchun доставка xizmatlari ham mavjud. Sizlar eng zo'rlarga munosibsizlar.